Yengilikler. Assalomu alaykum, studiyada Zahro Ilhomjonova. Bugun Farg'ona viloyati Quva tuman davlat arxivining yangidan ta'mirdan chiqarilgan binosi foydalanishga topshirildi. Joriy yilning 1-choragida respublikamizda ommalashib borayotgan open budget tashabbusli loyihalar qatoriga Farg'ona viloyat arxiv ishi hududiy boshqarmasi tizimidagi Quva tuman davlat arxivi binosini qayta rekonstruksiya qilish tashabbusi joylashtirilgan edi. Tumandagi 200 ga yaqin loyiha qatorida Quva tuman davlat arxivini rekonstruksiya qilish loyihasi ham aholi tomonidan yuqori darajada qo'llab-quvvatlandi. Ovoz berish natijalariga ko'ra 2100 ga yaqin ovoz to'plagan holda Quva tuman davlat arxivi binosini qayta rekonstruksiya qilish tashabbusi ham g'olib deb topilib, davlat byudjetidan 800 million so'm miqdordagi mablag' ajratilishi belgilangan. Ushbu loyiha doirasida mablag'ni qo'lga kiritgan Quva tuman davlat arxivi saqlovida bo'lgan hujjatlarning endilikda zamonaviy binoda saqlanish imkoniyati yaratildi. Quva tuman davlat arxivi direktori Saidjon Turg'unov: Oldingi holati achinarli holat edi. Sabab xonalarda derazalari birinchi o'rinda bizda misol uchun hujjatlar saqlash uchun ham yo'q, me'yor hujjatlarga mos bo'lishi kerak, lekin ularning talabchasi emas edi. Eshiklar, romlari 1980 yilda qurilgan edi. Isitish tizimi yo'q edi. Bundan tashqari xonalarda zaketdan beton holatda saqlanardi. Hujjatlarni saqlash uchun o'sha belgilangan me'yor temperatura sovuq bo'lardi qishda, yozda issiq bo'lardi. Hujjatlar bu issiq bo'lsa, tez sifatsiz bo'lishiga olib keladi. Issiqlik hujjatlar quritadi, qog'ozlarda kelajak avlodga yetkazishimiz uchun uzoq yillar saqlashimizga issiqda sovuqda ta'sir bor hujjatga. Nimaki hujjat quyosh tushsa yoki qanaqadir issiq bo'lsa, o'zidan nimani yo'qotib chirish tezroq bo'ladi. Yangi holatimizda birinchi masalamiz isitish tizimi 100% bo'ldi. Katta yo'l o'rnatildi, atapelarda 100% xonalarda bor. Eshik derazalarimiz zamonaviy ko'rinishda bo'ldi. Hozirgi kunda 32268 dona hujjatimiz saqlanyapti. Quva tuman davlat arxivi 2007 yil 3 aprel kuni 254 sonli qarori bilan Quva tuman hokim qarorini tashkil topgan. Hozirgi kunda 190 fondimizda 32268 dona hujjatimiz saqlanyapti. Hujjatlarimiz raqamlashtirilyapti. Hammasi o'sha belgilangan bizda tizim bor, o'sha kiritib bosqichma-bosqich qilinyapti. Bugungi kunda davlat arxivida jami 32268 saqlov birligida hujjatlar mavjud. Quva tuman davlat arxivining bugungi kunga qadar 190 ta fonddan iborat 4861 saqlov birligidagi doimiy, 27407 saqlov birligidagi shaxsiy tarkibga oid hujjatlari talab darajasiga javob bermaydigan binoda saqlab kelingan edi.